Okuvchilarga balıq tutishni o'rgatmasligimiz kerak. Biz o'quvchilarga qarmoq berishimiz kerak. Shuning uchun o'quvchilarning iqtidorlarini aniqlash kerak va yo'naltirish kerak o'quvchilarni. O'quvchilar ajratiladi. A'lochi bola, ikkinchi bola, esli bola, sho'x bola, hamma bola ham bir olam dunyo bo'ladi. Hammasini ham yuragining ichida juda ko'p orzulari bo'ladi. O'zi 45 minut davomida 15 daqiqa o'quvchini fikri jamlanadi xolos. Undan keyin diqqat qochadi. Shunda darsni o'rtasida ham o'quvchilar diqqatini jamlash uchun har xil qiziqarli fanga oid o'yinlarni o'ynatib, darsga bog'lagan holatda ularning fikrlarini jamlab olish kerak. Aks holda biz o'zimiz ko'zlagan maqsadimizga yetisha olmaymiz. Eng yomon dars o'quvchilar esnab o'tiradigan darslar bo'ladi. Zerikadigan darslar bo'ladi. O'quvchilar sekin-sekin kirmay qo'yadigan darslar bo'ladi. O'qituvchi endi qachon maktabdan yoki dars o'tishdan yuragi bezillaydi? Qachonki o'quvchilar bilan o'rtada muloqotni yo'lga qo'ya olmasa, eng birinchi o'rinda pedagogik texnologiyalardan samarali foydalanishga, o'quvchilarni rag'batlantirishga, ularni to'liq tushunishga e'tibor berish kerak. Masalan, Venn diagrammasidan foydalanishimiz mumkin. 10-sinflarda Microsoft Excel dasturi o'tilganidan keyin Microsoft Access dasturi, ya'ni ma'lumotlar bazasi yaratilishi bo'yicha yangi mavzu o'tiladi. Endi shularni ikkalasi ham jadvallar bilan ishlanadi. Ikkalasini bog'lashimiz kerak. Shunda bir-biriga o'xshash jihatlarini, o'xshamaydigan jihatlarini yoritish uchun Venn diagrammasidan foydalansak bo'ladi. 10-sinfda o'tgan darsim bilan 10A B sinfdagi o'tilgan darslarda o'rtasida ancha katta farq bor. Chunki ikkala sinfda o'quvchilarda ham dunyo qarashlari har xil bo'ladi. O'zi aslida maktablar nima uchun yaratiladi degan savol bo'ladi Robert Kiyosakiyning Boy bola aqlli bola degan kitobida. Maktablar o'quvchilarning iqtidorlarini aniqlash kerak. Faraz qilaylik, informatikani o'zi biz bitta informatika deb olganimiz bilan informatika ham juda ham tarmoqlari ko'p. Lekin o'qituvchi buni har bittasini o'rganib oxiriga yeta olmaydi, vaqti yetmaydi. Shuning uchun o'quvchilarning iqtidorlarini aniqlash kerak va yo'naltirish kerak o'quvchilarni. O'quvchilarga balıq tutishni o'rgatmasligimiz kerak. Biz o'quvchilarga qarmoq berishimiz kerak. Ota-onalarni ko'proq jalb qilishimiz kerak maktabga. Darslarni kuzatib, o'zini farzandini yoki qo'shnilarining farzandlarini qanday faol qatnashishini kuzatib borsa maqsadga muvofiq bo'ladi. O'qituvchini o'tayotgan darslari haqida o'z fikrlarini aytib tursa, yana ham yaxshi bo'ladi. Maktabda past o'zlashtiruvchi o'quvchilar bilan ishlash uchun hozir yangi loyiha qilib boryapman. Ash maktabimizdagi 5-6, 7 sinfdan 12 ta o'quvchini saralab oldim. Endi bu o'quvchilarning ichida yaxshi o'qiya olmaydigan o'quvchilar bor, o'qishga qiynaladigan o'quvchilar bor. Maktablarda o'quvchilar ajratiladi. A'lochi bola, ikkinchi bola, esli bola, sho'x bola. Biz o'quvchilar hech qachon unaqa guruhlarga ajratmasligimiz kerak. Hamma bola ham bir olam dunyo bo'ladi. Hammasini ham yuragining ichida juda ko'p orzulari bo'ladi. Men tadqiqot olib borayotgan, birga ishlayotgan o'quvchim Jon Polat boshlang'ich sinflarda yaxshi o'qiya olmagan. Eng meni xursand qilgan holati Jon Polat kelajakda kim bo'lmoqchisan desam, o'qituvchi bo'laman degani bu men uchun juda katta sharaf, men uchun juda katta baxt bo'ldi. Oliy ta'limga kirmasa ham chiroyli yashash mumkin hayotda inson. Faqatgina aqlli bo'lishli kerak. Masalan, men o'zim 8-sinflarda SMM bo'yicha Facebook, Telegramda, YouTube ijtimoiy tarmoqlarda o'zlaringizlarga kanal ochasizlar va kanalda rivojlantirasizlar. Bo'ldi, bolalar harakat qilyapti shunga. Buni orqasidan mablag' topish mumkin. Ya'ni freelancerlik qilish mumkin o'quvchilar. O'tgan yilgi 2020 yil ustoz 2020 milliy tanlovida 6 ta nominatsiya bor edi. Yosh o'qituvchilar maktabini tashkil qilish g'oyasi orqali men birinchi o'rinni egalladim.